oldingi asrdagi danglik tish doktori Ahmad Shukurbek Qashqarlik danglik savdogar Abdushukur Hojimning o'g'li bo'lib, u 1892-yili Qashqar shahrida dunyoga kelgan. Boshlang'ich va to'liqsiz maktablarni Qashqardagi eng klassik usuli qadim an'anaviy diniy madrasalarda o'qigan. 1908-yili atiyozda u tog'isi bilan birga sobiq Char Rossiyaga bevosita qarashliq Turkiston harbiy valiyligining markazi Toshkent shahriga berib, to'liq o'rta maktabni Toshkentda o'qigan. Uning tog'isi xeyli burunla Toshkentda savdo qilayotgan bo'lg'ash, jiyanining o'qishiga har tarafdan turli qulayliklarni yaratib bergan. 1911-yili u Toshkent universiteti tibbiy bo'limiga o'qishga kirib, 1914-yili a'lo natija bilan o'qish bitirgan. Bu chaqda Birinchi dunyo urushi boshlanib ketgachga tibbiy xodimlarga bo'lgan ehtiyoj birdanla necha hassa kuchayib, yosh Ahmad shu yilda Toshkentdagi cho'ng doktorxonalarga ishga tushgan. Keyincha Char Rossiya Turkiston harbiy valisi Kuropatkinning buyrug'i bo'yicha eng qobil sabdoshlari bilan birga hozirgi Samarqand shahridagi xonlik harbiy doktorxonaga yo'tkalgan. Birinchi dunyo urushi oxirlashib, uzun o'tmay uning tog'isi Toshkentda vafot bo'lgan. Tog'isining o'g'illari Navra akisidan mirosni qizg'inib, uningga har turli hurmatsizliklarni qilgan. Doktor Ahmad Navra inilarining qiliqlaridan qattiq xafa bo'lib, Turkiston harbiy valiyligi o'rniga yangidan qurilayotgan Turkiston Avtonom Jumhuriyatini tark etib, militarist Yang Zinshin tarafidan 5 yildan buyongi tashqi dunyodan ayirib tashlangan ona yurti Qashqarga qaytalmay, Turkiyadagi savoqdoshlarining yordamida İstanbulga ketib qolgan. Chunki ilgar Yang Zinshin Uyg'ur xalqini jahondagi yangiliklar va sobiq Sovet ittifoqida jonlangan milliy mustaqillik va ozodlik harakatlaridan uzoq tutish uchun 1917-yildan boshlab Qashqardagi har qaysi hukumat doiralari, chet el konsulxonalari, hatto Xitoydagi har qaysi hukumat organlariga iltimos sunib, Uyg'urlarga pasport bejirib berishni to'liq to'xtatib qo'ygan edi. Shunlashqa 1917-yildan burun chet elga chiqib ketgan Uyg'urlar bo'libmi Char Rossiya va sobiq Sovet ittifoqining Turkiston harbiy valiyligi tavasiga chiqib ketgan Uyg'urlar 1924-yilgacha ona vataniga qaytib kelolmagan edi. Ahmad Koshig'ari Istanbulga kelganda sobiq Osmoniylar sultonligining xarobisi ustida yangi qurilgan hozirgi Turkiya Jumhuriyati qad ko'targan bo'lib, 3 yillik milliy ozodlik urushlaridan amdili bo'shangan Turkiyaning har qaysi sohalardagi ixtisos egalariga bakmo ehtiyoji bor edi. Shunlashqa Ahmad Koshig'ari tezla Istanbuldagi davlat doktorxonalarida ishga tushib, qisqa vaqt ichida Turkiya fuqaroligiga o'tib, shu chaqdagi Atatürkning familiya islohotiga ovoz qo'shib, Shukurbek degan nomni o'ziga familiya qilib ishlatgan. Darvaqa u ismi jismiga loyiq Shukurbek edi. Uning chet eldagi yo'li shunchalik ochiq bo'lganki, u borganli joydagi xalqlarga amaliy xizmat qilib, ulardan amaliy naf va xizmatiga loyiq javobga erishib keldi. 1933-yili Ahmad Shukurbek Turkiya orqali Hijriya 1351-yillik haj mavsumida hajga mangan yurtdoshlaridan ona vatanining sharqidagi Qumul va Turpandan boshlangan milliy mustaqillik inqilobining uzluksiz g'alaba qilib, Tarim vodisiga qarab kengayotganligini xabar topgan. Bu cho'ng xo'sh xabardan qavatli so'yingan doktor Ahmad Turkiyada bir yilga yaqin vatanga qaytish tayyorligini qilib, 1934-yili Qashqardan kelgan
bir qism yurtdoshlari bilan birlikda Makkaga berib, haj farzini ado qilibla Qashqarga qaytib kelmoqchi bo'lgan. To'limi afsus. O shu yilgi haj faoliyati jarayonida 1933-yili 11-oyda Qashqarda qurilgan Sharqiy Turkiston Islom Jumhuriyatining halok bo'lganligini anglab, Qashqarga tavakkul qilib qaytib ketish, Makkada turib qelish yoki Turkiyaga qaytishdan iborat 3 xil tanlash orasida dilg'uli bo'lib qolgan. Bu arada uning doktorlik talanti birdinla Saudiya Arabiston podshohi tarafidan tasodifiy bayqilib qolgan. O podshohning ordu tiyiplarimi hech qanday chora qilolmagan, chish og'riqini tubdan saqaytib, davlat qurg'uchi podshohning e'tiborli doktoriga aylangan. O mushu tariqada to'p-to'g'ri 9 yil Saudiya Arabiston xon ordusida turib qolgan. 1942-yilga kelganda ona vatanidan uda keçip chiqayotgan oz sondagi Uyg'ur hojilardan anglayotgan qo'rqinchlik va qayg'uliq shum xabarlarga bardoshlik berolmagan Ahmad Shukurbek shu yili podshohga to'limi ta'sirlik bir iltimos sunib, Turkiyaga qaytib ketishni talab qilgan. Podshoh uningga nurg'un qimmatbaholik nafs buyumlarni va xeyli ko'p miqdorda naqd pullarni yo'lliq tutib, shu yili uni Turkiyaga yo'lga selib qo'ygan. Ahmad Shukurbek 1942-yildan toki 1971-yili vafot bo'lguncha Istanbulda yashab, iqtisodiy jihatdan qilchi qiynalmay, doktorlik mahorati bilan Türk xalqi va Türk hukumati ichida tonulgan kishiga aylangan. U shu chaqda Turkiyada tonulgan tunji avlod Uyg'ur o'g'lonlaridan biri bo'lg'ashqa, Turkiyadagi turklarning Uyg'urlarga bo'lgan dastlabki tonishi nihoyatda yaxshi bo'lgan edi. 1971-yili 50 yildan beri ona vataniga qaytib ketib, yurti va xalqi uchun xizmat qilishni ko'ngliga pukib, zodila vatanga qaytish fursatiga erishalmagan Ahmad Shukurbek oxirgi orzusi amalga oshmagan holda Qashqardan tuman chaqirim yiroqlikdagi Istanbulda olamdan o'tdi. U o'z hayotida 5 qitim Qashqarga qaytib ketish uchun qo'lidan kelganini qildi. Biroq hamma qitimda Sharqiy Turkiston va Qashqardagi siyosiy vaziyatning yomon tarafga qarab o'zgarishi uni ona vatanga qaytishdan mangulik mahrum qildi. Tunji qitim 1921-yili qaytib ketmoqchi bo'lganda Yanzinshinning butun chegaralarini taqab, Uyg'ur xalqini tashqi dunyodan ayirib etish siyosati tufayli vatanga qaytolmay, Toshkent, Samarqand shahrida turib qolgan Shukurbek 1934-yili Saudiya Arabiston orqali yana bir qitim qaytishga taraddud qilganda, ona vatanining Tungallar va militarist Shingsay tarafidan ishg'ol qilinganligini anglab qaytolmay qoldi. 1950-yili qaytmoqchi bo'lganda yurtining hozirgi Xitoy kommunistlari tarafidan ishg'ol qilinganlik xabari keldi. 1960-yili Turkiyada boshlangan harbiy hokimiyatdan ko'ngli sovib, 1965-yili qaytmoqchi bo'lganda uning vatani tashqi dunyodan to'liq ayirib etilib, 10 yillik qizil qiyomat dahshatiga kirib ketdi. Gerçi u vafot bo'lganda Turkiya hukumati va Cumhuriyetning tibbiy akademiya organi o'zining eng mahir bu a'zosini hashamatlik dafni murosimi bilan uzitib qo'ygan bo'lsa-mu, biroq uning ko'zi yanada ochiq ketdi. Chunki uning hamma ishlari qutuqliq amalga eshib, eng cho'ng orzusi amalga oshmagan edi.